Assalomu alaykum, hammaga Shirin Dunyo kanaliga xush kelibsiz. Bugun mashxurda tayyorlaymiz, juda ham mazali taomlarimizdan biri bu. Birinchi qiladigan ishimiz hamma kerakli masalliqlarimiz tozalab tayyorlab olamiz. Go'shtni o'rtacha kattalikda 4 burchak qilib to'g'rab olamiz. Qolgan piyoz, sabzi, bolgarskiy, kartoshka hammasini mayda kubik shaklida to'g'rab tayyorlab olamiz. Mana hammasini to'g'rab tayyorlab bo'ldik. Xuddi shunaqa mayda qilib to'g'ralish kerak. Endi qozonimizga yog' qo'yib qizitib olamiz. Yog' taxminan soldim chamalab. Birinchi bo'lib go'shtni solib yaxshilab qovurib olamiz. Go'shtni qancha solish hammani o'zini xohishiga ko'ra. Suyakliroq go'sht bo'lsa, yana ham mazali chiqadi ovqatimiz. Go'sht yaxshi qovurilgandan keyin piyoz solib, piyozni ham yaxshilab qovurib olamiz qizartirib. Piyozni ham yaxshi qizarib qovurilgandan keyin qolgan to'g'ralgan hamma masalliqlarimiz solib, yaxshilab buni ham qovurib olamiz aralashtirib. Oldin keyin qilib solish shart emas. Piyoz qovurilgandan keyin qolgan masalliqlarimizni birdaniga solib qovursak bo'ladi. Mayda to'g'ralgani uchun yaxshi pishadi. Tuz bilan ziravor tabga qarab solinadi. Men tuz, zira, ozgina rayhon quritilganini soldim, bazilik, ya'ni. Hammasini yaxshilab aralashtirib qovurib olamiz. Endi pomidor yoki tomat sousi solishimiz mumkin. Bir dona pomidorni maydalab to'g'rab solsak ham bo'ladi. Men pomidor sousidan ishlatdim. Suv solamiz. Suv oddiy sovuq suv. Suvni sovuganimizdan keyin moshni yuvib birdaniga sovuramiz. Aralashtirib olamiz. Endi qaynab chiqadi. Qaynab chiqqanidan keyin tagini pasaytirib o'rta olovda qaynatishga qo'yamiz. Moshlari yaxshi yorilgunicha, pishgunicha qaynaydi bu. Ichidagi qolgan masalliqlari ham yaxshi pishadi. Keyin guruch yuvib solamiz. Guruch tez pishadi, shuning uchun mosh yaxshi yorilgandan keyin guruch solinadi. Yana qaynatishga qo'yamiz guruch pishgunicha. Shu bilan ovqatimiz tayyor. Juda ham oson tayyorlanishi, ham juda ham mazali, ayniqsa yoz oylarida maza qilib yeyadigan, ichiladigan ovqat bo'ladi. Qatiq, ko'katlar bilan. Bu ovqatni so'raganlar bor edi, shuning uchun chiqardim buni videosini. Tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Hammaga yoqimli ishtaha. Keyingi videolarimda ko'rishguncha omon bo'ling.